Bahor oylari qishloq xo'jaligi xodimlari uchun muhim palla hisoblanadi. Bu faslda qishloq mulkdorlari rizq nasibamiz bo'lgan g'alla parvarishi bilan birga mamlakatimiz iqtisodiyotida o'ziga xos o'rin tutuvchi paxta maydonlariga chigit ekish ishlarini olib borishadi. Jizzax viloyatining Sharof Rashidov tumanida ayni kunning dolzarb masalalaridan biri bo'lgan chigit ekish agrotexnik tadbirlarga bag'ishlangan ko'rgazmali seminar tashkil etildi. Paxtachilik qishloq xo'jaligidagi muhim tarmoqlardan biri bo'lib, paxta xomashyosidan mo'l hosil olishda chigit ekishlarni sifatli bajarish katta ahamiyatga ega. Bunda yerni sifatli qilib tayyorlashdan tortib, urug'ni optimal muddatlarda ekish masalalariga jiddiy e'tibor qaratish zarur bo'ladi. Viloyatimizning Sharof Rashidov tumanidagi Qo'rg'ontepa fermer xo'jaligi dalasida o'tkazilgan ko'rgazmali seminarda ham mana shu jihatlarga alohida e'tibor qaratildi. Seminar davomida soha mas'ullari va mutaxassislari tomonidan yerlarni tayyorlash, urug'larni ekish usullari, keyingi yillarda paxta yetishtirishdagi qo'llanilayotgan zamonaviy texnologiyalar, davlatimiz tomonidan qishloq mulkdorlari uchun yaratilayotgan sharoit va imkoniyatlar hamda undirib olingan g'o'za ko'chatlarini o'g'itlash, sug'orish, turli kasallik va zararkunandalardan himoya qilish to'g'risida klaster fermer xo'jaliklari rahbarlariga zarur tushuntirish tavsiyalar berildi. Qayd etilishicha, joriy yil tuman bobo dehqonlari tomonidan 7100 gektar maydonga chigit ekish rejalashtirilib, shundan 2462 gektari Xitoy texnologiyasi, Shinjon usulida ekiladi. Reja esa 35700 tonna etib belgilangan. Butun fermerlar, olimlarimiz mana shu tajribali mutaxassislar bilan birgalikda kelib, katta bir maslahat qilib, bugun chigit ekishni boshlash mumkinligi to'g'risida kelishib oldik. Mana o'tgan yili Shinjon tajribasi usulida chigit ekib, yuqori hosil olganmiz. Mana shularni hozir butun fermerlarimizga tushuntirib berdik. Uni asosiy agrotexnikalari, ulardan qanday qilib yuqori hosil olish to'g'risida tomchilab sug'orish orqali o'g'itlarni berish yoki o'sha sajanlar qo'llash, biomahsulotlar qanday nima qilish kerakligi to'g'risida. O'tgan yili 700 gektar ekilgan bo'lsa, o'sha xorijiy navlar bu yil 3800 gektar joyga xorijiy navlarni ekmoqchimiz. Qolgan 3200 gektarimiz o'sha o'zimizning mahalliy iqlim sharoitiga mos navlar ekiladi. Ma'lum bo'lishicha, chigit ekish mavsumini uyushqoqlik bilan o'tkazish va ekish ishlarini tez fursatlarda yakunlash maqsadida tuman bo'yicha jami 9 turdagi 635 ta yuqori unumli zamonaviy qishloq xo'jaligi texnikalari va agregatlari ishtirok etish ko'zda tutilgan. Seminar davomida mazkur texnika va agregatlardan samarali foydalanish yuzasidan ham tegishli tavsiyalar berildi. Yana bir muhim jihat, bugungi kunda dala chetlaridan samarali foydalanish masalalariga ham alohida e'tibor qaratilib, mana shu maqsadda viloyatimizning Sharof Rashidov tumani hududida 120 gektar dala chetiga 105 ming tub mevali va manzarali daraxt ko'chatlarini o'tkazish belgilangan. Sharof Rashidov tumanida Prezidentimizning 465-sonli qarori ijrosi bo'yicha yerlardan samarali foydalanish yuzasidan 105 ming tub mevali va manzarali daraxtlar ekish yuklatilgan edi. Hozirgi kunga kelib 95 mingta, qariyb 80% amaldagi ko'chatlar ekilib nihoyasiga yetkazildi. Fermerlar bilan hozirgi kunda to'liq ularni hammasini sanoqdan o'tkazib, daraxtlarni sifatli ekishni nazorat qilyapmiz. Hozir mevali daraxtlar ham shoptoli, achchiq gilos, tut, terak daraxtlari dalalarda hozir ekilib tugatish arafasidamiz. Hozirgi kunda kasalliklar, zararkunandalarga qarshi kurash bo'yicha ham ularga tavsiyalar berib bormoqdamiz. Qishloq xo'jaligida olib borilayotgan bu kabi sa'y-harakatlar kelgusida agrar sohada hosildorlikni oshishiga xizmat qiladi.